assalomu alaykum kanal muxlislari bugun sizlar bilan ko'pchilikning iltimoslariga binoan yupqa tayyorlaymiz marhamat tomosha qiling buning uchun avval osh xamir tayyorlab olamiz yarim litr suvga 1 osh qoshiq to'liq tuz solib aralashtirib olamiz ushbu suvimizga 660 yuz un ketadi unni elakdan o'tkazib olib solamiz va xamir qoramiz xamirni olib yaxshilab mushlab paketga o'rib tindirish uchun olib qo'yamiz xamir tinguncha yupqani qiymasini tayyorlab olamiz ya'ni nachinkasini sabzilarni tozalab yuvb sabzini qirg'ichni yirik ichidan bir tomonga qarab o'tkazamiz tepa past qilib qirg'ichdan chiqarmaymiz unda mayda bo'lib ketadi bir tomonga qarab qirg'ichdan o'tkazsak xuddi to'g'ralganga o'xshab chiqadi albatta xohishga ko'ra to'rab olishingiz ham mumkin piyozni ham yupqa mayda qilib to'rab tayyorlab oldik mana sabzilarni qirg'ichdan o'tkazib oldik bu esa mol go'shtini qiymasi buni ham tayyorlab oldik endi qovurishga o'tamiz qozonga yog' yağ solib yog'ni qizdirib olamiz xohishga ko'ra yog'ni ko'p kam solishingiz ham mumkin demak qizigan yog'ga piyozni solib piyozni qovurib olamiz o'zbek milliy taomi yupqa o'zini nomi bilan yetib turibdi xamir ham yupqa bo'lishi kerak piyozlar ham sabzilar ham yupqa qilib to'g'ralgan bo'lishi kerak mana endi piyozlarni yaxshilab o'ldirib olganimizdan keyin qiymani solamiz qiyma bilan birgalikda bila qovuramiz qiyma ham masorub mayda tishidan o'tkazilgan bo'lishi kerak mana qovurib oldik endi sabzini solamiz sabzi bilan birgalikda mana endi hammasini qovuramiz manda qiyma tuzlangan chunki qiymani mяsoрubkadan chiqarib tuzlab man moroзилкaga joylab qo'yaman kerak paytda olib ishlataman mana endi tuz solamiz yaxshilab qovurib hammasini o'ldirib oldik tuz solamiz paprika solamiz kurkuma solamiz albatta bu tabga ko'ra zira solamiz va maydalangan qora muruch solamiz paprika bilan kurkumani u tabbga ko'ra xohishinglar bo'lsa solasizlar man soldim qiymani aralashtirib maromiga yetguncha pishirib olamiz tayyor bo'lgandan keyin olovni o'chiramiz xamir bilan shug'ullanamiz tingan xamirni olib ikkita zuvala qilib bo'lib olamiz undan oldin man sizlarga ko'rsatib o'taman hozir xamirni bitta zuvalasini yoyib olamiz bir santimetrlikda mana bunaqa qolip bilan kesib chiqamiz ilgari mana rahmatli buvimlar samovarni choyni turadigan joyini olib xamirni yoyib olib qalinroq yoyib olib o'shanda dumaloq dumaloq qilib o'yib chiqardilar man ham shu uslubda foydalanish uchun mana shu qolipdan foydalanaman sababi manda samovar yo'q demak xamirni ikkiga bo'lib ikkita zuvala qili olamiz bitta zuvalani mayda zuvalachalarga bo'lib olamiz mana hozir rulet shakliga keltirib olamiz va pichoq yordamida mayda qilib kesib olamiz man ishlatadigan tova uh, katta kengroq shuning uchun zuvalachalarim og'irligi 38-40 qirq gramdan bo'ladi zuvalachalarni dumaloq shakl berib tindirib qo'yamiz zuvalachalar yaxshilab tinib olishi kerak faqat shundagina yupqa yaxshi yoyiladi bu paytda esa keyingi zuvala bilan shug'ullanamiz un sepib xamirni ozgina ya'ni bir santimetr qalinlikda yoyib olamiz mandagi dumaloq shakl berib kesib oladigan qolipimni diametri 10 santimetr shuning uchun 1 santimetr qalinlikda xamirni yoyib olaman odatda xamir yoyib otganda men ko'proq unlab olaman keyin yoyish davomida kamroq un sepaman sepmayman hisob o'zi sekin sekin yoyilib yoyilaveradi mana 1 santimetr qalinlikda yoyib oldik endi dumaloq shakl berib o'yib chiqamiz atrofidagi ortiqcha xamirlarni olib paketga solib qo'yamiz bir pasta tinib yumshoq bo'lib qoladi uni ham ishlatamiz xuddi shunaqa yoyib kesib olib ishlatamiz mana zuvalachalarimizni diametri 10 santimetr qalinligi 1 santimetr ikkitadan olib yoyamiz yaxshilab un sepib olib orasiga ustiga yoyishni boshlaymiz boshida yoyayotganimizda mana oralarini ochib un sep olamiz yoyishni davom ettiramiz keyinchalik esa xamirni yoyayvotganimizda xamirni mana ochib almashtirib turamiz mana yuzini pastiga qilib almashtirib keyin xamirlarni un sepmasdan ham yoyaverasizlar mana shu tarzda zuvalachalarni yoyib olamiz ko'ryapsizlarmi bir tekis aylanmasi bir tekis yupqa bo'lib chiroyli tayyor bo'ldi endi bu zuvalachalarni sizlarga yoyib ko'rsatib beraman bular mana tinib turgandi yaxshilab ullab olamiz bu 3 tadan olib yoyamiz qo'limizda ozginadan ochib olamiz keyin yaxshilab unlab jova yordamida buni ham yoyishni boshlaymiz yoyish davomida oralarni ochib unlab olamiz va yana birlashtirib yoyishni davom ettiramiz endi buyog'iga yoyayotganda mana shu stolda turgan unni yediramiz xamirga tekizib tekizib yoyib olamiz mana shu un yetarli atrofidagi mana katta qilib yoyib oldik e'tibor beryapsizlarmi stolda un qolmadi shu xamirni o'ziga yedirib yoydim xamirni ochib joyini almashtirib turamiz mana tepasini pastga qilib bir biri bilan joyini almashtirib yoyamiz bu o'sha şey, unni kamroq ishlatishimiz uchun yordam bo'ladi ko'p un ishlatsanglar hali pishiravotganinglarda yorilib yorilib ketadi e'tibor bergan bo'lsanglar boyagi zuvalachalar tekis yoyildi bu zuvalaga qaraganda manda supra yo'qligi sababli xamirlarni mana oshxonada ishlatilgan sochiqlarimni orasiga joylab chiqdim hozir esa tovonni olovga qo'yib qizdirib olamiz va xamirni bittadan olib pishirishni boshlaymiz qizigan tovaga xamirni qo'yib aylantirib turamiz hozir ko'pchilik tovada pishiradi lekin ilgari ko'pchilik qozonda pishirardi yupqani man ishlatayotgan tova oddiy tovadan ancha keng ancha katta mana ko'rdinglar xamirni bu tarafini o'girib oldik pishgan tomoniga qiyma solib o'sha xamirni yuzi bo'yicha yoyib chiqamiz qiymani ustidan keyingi xamirimizni yoyib qo'ygan xamirdan bittasini olib kelib yopamiz va qo'limiz bilan aylantirib aylantirib u tarafi pishgandan keyin o'giramiz yana pishgan tarafiga qiyma solib xamirni yuzi bo'yicha yoyib chiqamiz qiymani shu tarzda 6 ta, 7 yettitani pishirib olamiz yupqa albatta go'shtli bo'lishi shart emas sabzi va piyozni qovurib olib sabzi piyozdan ham tayyorlash mumkin u ham juda yam xushxu'r mazali chiqadi hurmatli muxlislar yana kimni uyida onalari buvilari momolari xuddi boya ko'rsatganimdek samovarni choynak turadigan joyini olib ishlatishgan va shunday yupqa tayyorlashgan manga albatta kommentariyada yozib qoldiringlar mana bu oxiri oxiriga bunaqa qiyma qilmaymiz xamir pishgandan keyin olamiz manda qiyma barakali bo'lgan shuning uchun man qiyma surdim mana laganga olib turib ustini qopqoq bilan yopib o'n besh minut yopib qo'yib turamiz mana hammasini tayyorlab oldik manda ikkita laganda chiqdi narigi laganim ko'proq endi qopqoqni olganimizdan keyin taxlashga o'tamiz yumshoqqina issiqqina birpasda taxlab dasturxonga tortamiz judayam mayin ishtahali chiqqan o'zbek milliy taomiga yetadigan taomlar bo'lmasa kerak mana shu tarzda yupqalarni taxlab dasturxonga tortamiz mana keyingilagan bunisida sal ko'proq hurmatli kanal muxlislari mana yupqa tayyor bo'ldi dasturxonga ham tortdik ko'rinishi judayam ishtahali mazasi ham juda mazali o'zbek milliy taomi bo'lgan yupqani har birimiz yaxshi ko'ramiz va har birimizni xonadonimizda yupqa tayyorlanadi shunday bo'lsada man obunachilarimning iltimoslariga ko'ra yupqani tayyorlab ko'rsatdim shunday qilib azizlar keyingi videolarimda g'oyibona ko'rishguncha ollohga omonat bo'ling